kimyoviy bog'lanish oltmish to'rtinchi test o'zbekcha to'plam bo'yicha oltmish to'qqizinchi test ruscha to'plam bo'yicha mol nisbati bir molga bir mol bo'lgan natriy xlor o x va ammoniy sulfit ammoniy sulfit aralashmasida vodorod atomlari jami atomlarning demak to'qqizdan to'rt qismini tashkil qiladi ya'ni to'qqiz qism jami atom bo'lsa uni to'rt qismi vodorodga tegishli bo'lar ekan natriy xlor o x molekulasidagi pi bog'lar sonini hisoblang ho'p endi bu masalani ishlash uchun bir molga bir mol olingan degan ma'lumotdan foydalanamiz va bir mol ammoniy sulfitda sakkizta vodorod bo'ladi bunda vodorod yo'q demak ushbu aralashmada jami vodorodlar soni sakkizta ekan mana shu sakkizta vodorod bo'lgan paytda At, jami atomlar soni qancha bo'ladi demak jami atomlar demak vodorodlar to'rt bo'lgan paytda jami atomlar to'qqiz bo'ladi mana jami atomni to'qqizdan to'rt qismini vodorod tashkil qiladi ya'ni jami atom to'qqiz bo'lsa o'shani ichida to'rt qismi vodorodga tegishli bo'ladi yani. degan a sakkiz bo'lganda esa jami atomlar soni o'n sakkiz bo'lishi kerak chunki to'rtdan sakkiz ikki marta katta yoki bunday logicheски o'ylasa ham bo'lardi mana to'rt taqsim to'qqizni 8 taqsim o'n sakkiz ko'rinishida yozsa bo'ladi to'g'rimi 2 marta kattartirsam suratini ham mahrajini ham demak jami atomlar o'n bo'lganda vodorod 8 qismni tashkil qiladi degan. jami atomlar agar o'n de sakkizta bo'ladigan bo'lsa ushbu ammoniy sulfiddagi atomlarni ayirib tashlaymiz bu, ta bu natriy xlor o xdagi atomlar soni qoladi demak 10 ta atom ammoniyda bor bu yerda beshta qavs ichida ikkita bor o'sha qavsdan demak o'nta bu yerda esa to'rtta hammasi bo'lib o'n to'rtta atom bor o'n sakkizdan ayirsam to'rtta atom qoladi natriy xlor ikkita demak kislorod ikkita bo'lishi kerak natriy xlor o ikkida demak to'rtta atom bor demak ma, modda natriy xlorid bo'lgan hop strukturasini yozamiz ushbu moddani natriy kislorod xlor va yana bitta xlor pi bog'lar soni bitta demak oddiy bog'larda pi bog' bo'lmaydi faqat qo'sh bog'dan bittasi pi bittasi sigma bittasi pi bo'ladi Bitta sigma bittasi pi demak s javob olishimiz kerak bitta pi bog' bor